Podium bo'lmaganda o'zi. Ha, shunaqa ekan. Съёмка hali ham davom etyapti. Bahrom aka. Bahri, Asqar aka. Kiring orqaga. Ko'rish aka. Mana bu. Ali. Qo'lga. Voy, sariq ingan bormi shu yerdami? Deb bor ekan. Съёмка miz hali ham bo'yapti. Hali ham sunnat bilan olishyapmiz mana. Xudo xohlasa tez kunda iste'dodli ukamiz, mani yaqin ukam Shahrizod Homidov bilan duet klipimizni taqdim qilamiz, Xudo xohlasa. Sizlarga yoqadi deb umid qilamiz. Bizga kuch-quvvat, sog' bo'linglar. Необычный kadrlar, необычный syujetlar bilan olingan. Maza qilasizlar, xullas, реально aytganda maza qilasizlar. Shunday. Eng muhimi, menda professionalni aktyor bilan ishladi. Yutug'i shunda bo'ladi.